Onlayn to'lovlar bo'limimizda esa har kuni minglab foydalanuvchilar tovar va xizmatlar uchun to'lovlar amalga oshirmoqda. Biz O'zbekistonda birinchi bo'lib nafaqat tovarlar va tijorat xizmatlari to'lovlari uchun, balki barcha davlat xizmatlari to'lovlari uchun ham kashbek berilishini ta'minladik. Biz har bir O'zbekiston fuqarosiga bonus dasturimizda qatnashish va Humansning noyob xizmatlari uchun ishlatilishi mumkin bo'lgan bonuslarni to'plash imkoniyatini berdik. Bu oddiy pulga sotib olish imkoni bo'lmagan xizmatlardir. Chiroyli telefon raqami, bir oy davomida cheksiz aloqa, chiroyli raqamli bank kartasi. Bugundan boshlab ushbu noyob xizmatlarning barchasiga humans.uz mobil ilovasida buyurtma qoldirish mumkin. Bugun biz shu kungacha mobil ilovamizni yuklab olgan va bank kartasini ulagan har bir kishiga qo'shimcha 15 000 so'm bonus taqdim etishga qaror qildik. Humans bank kartasi bu Visa to'lov tizimining so'mlik hisobiga ega O'zbekistondagi yagona karta. Bu kartani siz mutlaqo bepul olishingiz mumkin. Siz Humans Visa kartangiz hisobini dunyoning istalgan nuqtasidan bepul to'ldirishingiz mumkin. Buning uchun siz bizning veb-saytimizda yoki humans.uz mobil ilovasida karta raqamini ko'rsatishingiz va pulni boshqa kartadan o'zingizning kartangizga o'tkazishingiz kifoya. Hisobingiz xuddi siz jo'natgan miqdorda so'mda to'ldiriladi. Assalomu alaykum aziz kanal obunachilari. Hammaga xayrli tong. Mana biz Tarqotbek ukamiz bilan Samarqa shahriga kelmoqdamiz. Humans kompaniyasini mana bunaqa Visa karta hamda SIM kartalarini olgani kecha bron qilib qo'ygandik. Borgandan keyin yaxshi yangiliklar ko'rsatamiz. Juda ham vaqtiyapti hozir. Shu bugun borib olsak 8-gacha internet, gaplar hammasi tekin ekan. Eng qizig'i u bironta kompaniyaga o'xshab, CVS yo'q, antenna yo'q, H+, YG bo'lib qolmayapsizlar. Faqat kredit. Ammo kompaniyalar antennalar bilan bog'lanib ketar ekan. Bir oylik internet, cheksiz internet 90 ming so'm ekan. Qolgan ma'lumotlarni xudo xohlasa bir yarim soatlarda yetkazamiz. Hozir yo'ldamiz. Motrestdan kirib keldik. Zo'r bo'lay deb zamonlarda savdo qildim Eronlarda, ey narpay tomonlarda. Erkak qurban otam bor de. O'ylamadim. Mana biz Atlasga keldik. Degan soat 10 da ochilar ekan. Agar cho'ychi kelamiz hozir. Samarqa shahrimiz burger. Restoranga kiramiz. Zaftir kolik. Soat 8:30 bo'ldi bu yerda. Chitara palo osh supermanti malyo. Shurpa bor ekan, dastavka ham bor ekan. Kirib olayotgani keyin aloqaga chiqamiz. Mana azizlar, bizlar keldik hozir Atlasga. Bog'lasa o'chiratda turibmiz. Yaqin daqiqalarda SIM kartani olamiz, mana o'chiratimiz. Hozir 6-7 bola bor. Registratsiyani boshladik. Registratsiya qilishdi. Bog'lasa yaqin daqiqalarda chiqadi. Man sizlarga ko'rsatingchi. Mana Humans mahsuloti. Telefonga keladi. Visa karta, SIM kartalar bor. Xudo xohlasa ichini ochib ko'rsatamiz. Mana Humans SIM kartamiz. Xudo xohlasa niyatimizga yetdik. Alloh qo'llagan sizga rahmat. Humans kompaniyasiga biz tashakkurimizni bildiramiz. Xodimlarga. Xodimlarga rahmat. Mana buni ichini ochib ko'ramiz. Ichida nima borligini ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Viza bormi? Mana ichini ochyapmiz. Mana 3-4 narsa bor ekan. Humans kompaniyasi. Xo'sh. Mana bunaqa strek kodli. Paper kod. Nima bu? Bu pul tashlasangiz payment ham любой skaner qilinadi. Kartangizga pul promo o'tadi. Mana kartaning kodini aytayotish shart emas. Buni shunday ko'rsatsa skaner qilinadi, tashlanadi. Skaner qilinadigan payment xohlagan kartalardan bu kartamiz.
Yani Ziyadullayev Dilshod deb yozilgan. To'g'ri qilavering ekranni. Kim montajda qiynalib qolamiz. Ko'rildi. Kartamiz, bu SIM kartamiz, xo'p. Hozirgi eng trendga chiqayotgan SIM kartamiz. Mana bu 3ta narsani oldik. Sizlarga nasib qilsin. Ichiga solamiz. Yana ochirtki turamiz. Ikkinchi SIM kartam olishga ochirtki turamiz. Chunki bitta pasportga 5ta SIM karta berildi ekan, 5ta Visa karta beriladi. Hozir bu haqida to'liq ma'lumotni xodimlardan so'rab ko'ramiz. Iloji boricha agar imkoniyati bo'lsa xodimlar o'zidan intervyu olishga harakat qilamiz. Rahmat. Mana bugun internetda bizga Humays kompaniyasini ko'rdik. Humaysni. Shu haqida ma'lumot bersangiz. Bizda kamroq ekan. Humays kompaniyasi O'zbekistonda 5-chi mobil operatori bu. Aloqa operatori. Ya'ni bu sotuv operator hisoblanadi. Bu yerda faqatgina mobil operator emas, bu ham bank xizmatlari ham bo'ladi va bitta mobil iloda, ya'ni faqatgina mobil operator emas, mobil iloda yana sizda magazin hisoblansak ham bo'ladi, telefonda magazin hisoblansak ham bo'ladi. Ya'ni bizada qanday desam ekan, Payme, Click programmalari bor-ku O'zbekistonda. Bizlar ham xuddi shunaqa xizmatlar beramiz, faqatgina 5%, ya'ni sizda pul olinmaydi, ya'ni. Demak, komissiya olinmaydi. Komissiya yo'q. Yo'q. Kartadan kartaga ozgina olinadi, lekin minimal hisobda olinadi, u ham bank oladi, biz olmaymiz. Kartadan kartaga pul o'tkazsa bo'ladi. Biz SIM karta berganimizda, o'sha SIM kartamizda siz qanday imkoniyatlaringiz bor? Boshqa operatorlardan zaldirman farq qiladi. Boshqa operatorlarda siz tariflari bo'ladi, boshqa operatorlar. Siz tarif tanlaysiz, ya'ni ularda aytilgan misol qilaylik 100 ming berasiz va qanchadir daqiqa, qanchadir minut olasiz, megabayt olasiz. Bizda unaqa emas. Bizda siz o'zingiz u yerda o'zingizni tarifingizni yaratsangiz desak ham bo'ladi, paket olasiz. Aytaylik sizga bezimet internet kerak. Bezimet internet olasiz. VIP internet kerakcha, VIP internet olasiz. Aytaylik sizga faqatgina Telegram kerak, to'g'rimi? Xohlagan paketingizni yoqsangiz, sizga bepul Telegram bo'ladi bizda. Telegram uchun bizlarda xarajat bo'lmaydi, yo'q. Aytaylik sizga cheksiz daqiqa kerak. Cheksiz daqiqa, cheksiz internet, cheksiz SMS'lar kerak. Hammasini siz yoqishingiz mumkin bo'ladi. Birdaniga o'sha birdaniga hammasini olishingiz mumkin bo'ladi. Endi xohlagan kombinatsiya qilishingiz mumkin-da. Aytaylik hech nima kerak emas sizga balki. Faqatgina Visa karta ham beramiz-ku bizlar. Visa karta beramiz, o'sha Visa karta bilan siz butun dunyo bo'yicha bemalol mahsulot sotib olishingiz mumkin. Internet magazinlardan qiynalmaysiz, ya'ni obmen qilib o'tirish kerak emas, hech qayerga hech qayerga pul sarflab, vaqt sarflab, komissiya to'lab, endi so'm bilan butun dunyo bo'yicha to'lov qilish imkoniyati. Hozir taxminan nechta davlatga chiqa olsa bo'ladi Visa karta bilan? Visa qayerda bo'lsa, butun dunyoda ishlaydi Visa. Qayerda bo'lsa, hamma joyda to'lov qilish mumkin. Hozir mana oldik sizlardan nechini ko'rsak bo'ladi bemalol. Har birini xudolasa mana Moizda ochyapmiz. Ichini ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta kartalar o'zidan ma'lumot kerak. Mana bunaqa 3ta karta chiqyapti. 3ta kartani ham hozir tushuntirib o'tadi. Mana bitta tushuntirib yuboring. Birinchi mahsulotimiz bu SIM karta hisoblanadi. SIM karta kod SIM kartani anisi 33 lik bo'ladi. 91 emas, 33 kodi. 33 lik bo'ladi kodi. Visa karta mana shunday hisoblanadi. Bizlar ma'lumotlar ko'rsata olmaymiz. Faqatgina yuzini ko'rsatamiz Visa kartani. Bu MyQR. MyQR xuddi shunday. Agar Visa kartangiz sizda joyni egallashi mumkin, agar aytaylik do'stingiz bor sizga pul tashlamoqchi, MyQR'dan shuna bemalol tashlashi mumkin. Aytaylik sizda magaziningiz bor yoki bironta ma'lumotlaringiz bor, do'stingizga rasmini yuborsangiz ham MyQR'dan bemalol siz to'lov qilish mumkin sizga kredit. Xuddi bir Uzcard Humo'ga o'xshaydi, faqat butun dunyo bo'yicha. Uchta mahsulotni biz bepul beramiz. O'zi uchun ololmaymiz, ya'ni pul olmaymiz, hammasi bepul. Visa karta ham bepul, MyQR SIM karta ham bepul beramiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Bitta bizga ham bo'lsa Akeshan Records.
qirilib yurak yig'laydi yana sog'inib ko'zlar namlanar yana axir bilarding seni sevishim bilib turib sevgim meni tark etding mayli ketaver mayli yo'ling to'smayman mayli ketaver mayli indamayman mayli ketaver mayli indamayman mayli ketaver mayli yo'ling to'smayman baxtni bera olmadimmi ay ko'nglingdagi yoring bo'lolmadimmi ay nega voz kechib ketding ay sen kutgan baxtni bera olmadimmi ay ko'nglingdagi yoring bo'lolmadimmi ay seva olmading nega tun bo'yi xayollarga ovunib suratingga jonim ter bo'lib qanday oson unutib ketding qonimga sen bilan o'tgan har bir qonimga xayolimda endi sen yo'q sen seni unutaman ko'zlaring so'zlaring jonim endi unutib yuragimdan o'chiraman har bir o'tgan qonimni istamayman o'ylamayman bo'ldi jonim endi hech kechirim so'ra bordingga qaytma bo'ldi kech mayli ketaver mayli yo'ling to'smayman mayli ketaver mayli indamayman mayli ketaver mayli indamayman mayli ketaver mayli yo'ling to'smayman